Dollar kursu Katarası'ya 3. gün kotarıldı. Assalamu alaikum aziz dostlar. Kanalımızda hoş gelipsiz. Kanalımızda mehman bolsangiz, obuna bolishni unutmayın. Markaziy bank xorijiy valyutalarni o'zbek so'miga nisbatan 7 oktyabr kuni amalda bo'ladigan qiymatini belgiladi. Unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 34.91 so'mga oshib, 11063 so'mni tashkil qildi. Bundan ko'rinadiki, 100 AQSh dollari 1,106,305 so'mga teng bo'ldi. Yevro kursi 10.63 so'mga arzonlab, 10,940 so'mni tashkil etdi. Unga ko'ra 100 euro 1,094,025 so'mga teng bo'ldi. Rossiya rubli kursi ham pastlashda davom etmoqda, xususan 1 rubl 2,18 so'mga arzonlab 183 so'mni tashkil etdi. Bundan ko'rinadiki, 1000 Rossiya rubli 183,240 so'mga teng bo'ldi. Eslatib o'tamiz, hurmatli kuzatuvchilar, ushbu belgilangan valyuta kursi Markaziy bank tomonidan belgilangan bo'lib, sizning Rossiyadan O'zbekistonga dollar hamda rubl yuborish kursingizdan va tijorat banklarida dollar hamda rubl ayirboshlash kurslaridan farq qiladi. Shuning uchun izoh yozayotganda e'tiborli bo'lishingizni so'rab qolamiz. Valyuta kursi soat sayin o'zgarib bormoqda, barchasidan xabardor bo'lish uchun kanalimizni kuzatib boring. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat.